Idish alohida tema, ichidagi tvorog bilan shokolad alohida tema. Mest akami gapini o'zimga moslab patentlashtirib oldim shu gapni. Idishi ham alohida, ichidagi shokoladlari ham, объем i ham alohida. Iltimos, ushlab tursiz kamerachi. Hozir mana bular вообще sizlarga ko'rsataman. Au. Mana ichidagi shokoladlari, mana. Shokoladlari ham вообще juda ham ko'p. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar mana. Idishlari ham xudo xohlasa объем i ham yarim, почти yarim kilodan ham oshiqroq объем da chiqadi deyapti. Aloqaga chiqaverasizlar kerak bo'lsa. Xo'p, bu endi qolgani o'zimizni zakazlar. Bu O'zbekiston bo'ylab o'zimiz vodiyga yana chiqyapti xudo xohlasa. Bugun ham 12 bir bo'lib ketadi shekilli.